Bugungi kunda yurtimizda aholini ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'yicha muayyan ishlar qilinmoqda. Bu borada sohada amalga oshirilgan izchil islohotlar, xususan sohaning mukammal tashkiliy huquqiy asoslari yaratilgani, davlat dasturlarining ishlab chiqilgani, sohaning moliyaviy manbalari ta'minlab berilgani muhim omil bo'layotir. Andijon viloyatining Izboskan tumanidagi Guliston mahallasida xonadonlarni toza ichimlik suvi bilan ta'minlash maqsadida yangi quvurlar tortildi. İlk lavhamiz shu haqda. So'nggi yillarda respublikamizda aholi turmush sharoitini yaxshilash maqsadida infratuzilmani shakllantirishga bo'lgan e'tibor yanada ortdi. Buning natijasida iqtisodiy, ijtimoiy jihatdan sharoiti nisbatan og'ir bo'lgan hududlarda ham qulay sharoitlar vujudga kela boshladi. Izboskan tumanidagi Guliston mahalla fuqarolar yig'inida ham amalga oshirilayotgan obodonlashtirish va bunyodkorlik ishlari tufayli hudud viloyatning eng obod manzillaridan biriga aylanmoqda. Mahalladoshlarning toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyoji ham to'liq qondirildi. Tan olish kerak, ushbu mahallada toza ichimlik suvi ta'minotida o'ziga xos muammolar bo'lgan. Ushbu masalaning ijobiy yechimini ta'minlashda ta'minotning muqobil turidan foydalanib kelingan. Bugungi kunga kelib, salkam 4000 nafar aholi istiqomat qiladigan 756 ta xonadonning har biriga suv hisoblash uskunalari o'rnatildi. Guliston mahalla fuqarolar yig'iniga ikkita yangi quduq o'rnatildi. 15,5 km ichimlik suvi aholiga suv hisoblagichlari bilan birga o'rnatildi. Shu xalq hozir yurtboshimiz olib borayotgan siyosatdan juda minnatdor. Ushbu mahallada olib borilayotgan islohotlardan eng avvalo mana shu manzilda istiqomat qilayotgan aholi minnatdor. Bu kabi jarayonlar viloyatning har bir shahar va tumanlarida davom etmoqda. Mukarram Bahriddinov va Xurshid Isakov, Xalilullo Ahmadjonov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Andijondan.